ATQ kanalı siz için acayip yangilikni taqdim etadi. Öz vaqtingdan unumli foydalanishni xohlaysanmi? Zamonaviy, daromadli kasb egasi bo'lishnichi? Balki sen kino san'atiga qiziqarsan. Yo'q, sen grafik dizayner bo'lmoqchidirsan. Yo'q bo'lmasa blogger, operatorlik san'atigachi. Sen uchun bizda acayip taklif bor. Bizning kanalda sen After Effects, Premiere Pro, Photoshop, Illustrator, Adobe XD, operatörlük sanatı, grafik dizaynerlik, SMM, kompüter ustası, bloggerlikni öğrenasan. Nimaga ikkilanyapsan? Shunday ekan kanalga hoziroq obuna bo'l.